Bugungi kelgan lokatsiyamizda qaranglar, uch qahramon postidan kirganda Shreder bog'ini hamma biladi. Ko'cha yuzidagi yerimiz mana ko'ryapsizlar, do'kon, magazin, hamma narsalar, tepada o'quv kurslari. Sizlarga ko'cha yuzidan mana yer ko'rsatamiz. Sizlar hech 20 mingdan arzonga trassani birinchi qator liniyasidan yer ko'rganmisizlar? 20 mingdan hozir ancha arzonga hozir ko'rsatamiz. Keling. Yerimizni turburchak, umumiy maydoni 5 3 sotix, razmeriga keladigan bo'lsak, ko'cha fasadi 18 metr, bunaqasiga 31-32 metr ekan. Xo'p, orqaga ham burchakdan yo'l bor ekan. Bemalol oldi tarafga bino quradigan bo'lsanglar, orqaga ham yo'l qilsanglar bo'lar ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 18 500 dan so'rayaptilar. Yana kelishtirib beraman deyaptilar. Uy Baraka nomidan tezda telefon qiling. Pastda egalarning raqamini qoldiramiz. Yaqinlarga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'lasiz, rahmat.